Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz birodarlar, talab ilmlar, tabobat ixlosmandlari. Imom Suyuti rahimahullohning Tibbun Nabaviy kitoblarini audio tarjima sharhlashda davom etmoqdamiz. O'tgan darsimizda quturgan itlarning qopishi mavzusini olib bordik va uni muolajalarini ham gapirdik. Bugungi mavzuyimiz ilon chaqishi mavzusidan boshlanadi. İlon çakkan insan uxlamasligi lazım. Yani kimde ilon çaksa unga uxlashga yol qo'ymaslik lazım. Çünkü uyku vaqtida zahar insonning tanasiga chuqur singib boradi deyilgan. Bankalarni o'sha çakkan sohasiga banka qo'yish yuqorida aytilgandek havoni tortish muolajasi olib borilish kerak deyilgan. Ya'ni qortiq qilib o'sha zaharni surib olish hozirgi zamonda mana hijoma uchun qo'yiladigan bankalarda maxsus tortkich bilan tortiladi. Eski vaqtda aytdik, turli xil molni shoxi va boshqa demak uskunalardan foydalanishgan va bunda og'iz bilan havo tortilgan. Mana shunda o'sha aytaylik quturish sohasi bo'lsa o'sha zahar yoki infeksiya deymiz, organizm so'rib olayotgan kishining og'ziga o'tmasligi uchun hozirgi holatda esa ilonning zahri o'sha qortiq qilib so'rayotgan kishining ichiga o'tmasligi uchun o'sha idishning og'ziga yog' surib qo'yish kerak deb o'tgan safar aytdik. Bunda bir qizil gul yog'i berdi-endi atirgul yog'i degandek kelmoqda, lekin buni biz qizil gul yoki gulobga o'xshagan bir mahsulotlar bilan qo'yilsa, yoki hozirgi vaqtda biror bir o'shunaqa yog'simon va infeksiyani zaharni qaytaruvchi xususiyatga ega bo'lgan bir mahsulot surilsa yaxshi bo'ladi deyilmoqda. Endi hozirgi vaqtda bunga ehtiyoj qolmaydi, agar qo'lingizda maxsus uskuna bo'lsa qortiq qiladigan. Qon oldirish bunday holatda foydali. Agar demek zahar tanaga tarqalib ketgan bo'lsa. Ammo boshlang'ich davrda bunga ehtiyoj yo'q deyilgan. Ya'ni ilon chaqqan zahoti qortiq, ya'ni hijoma qilish, qon chiqarish yoki bu yerda fast kabi qon chiqarishga ehtiyoj yo'q. Agar zahar qonga so'rilib tarqalib ketgan bo'lsa, unda qon chiqarish, ayniqsa tomirdan qon chiqarish bu yerda nazarda tutilgan bo'lsa kerak, unda o'sha zaharni chiqarib tashlash uchun foydali bo'ladi deyilmoqda. Jarohat joyini o'ziga esa o'sha banka qo'yib aytganimizdek hijoma qilib qonni chiqarish u ham yaxshi. Ya'ni tortish orqali zaharni chiqarib tashlash maqsadida. Demak, hozirda antidot zaharga qarshi moddalar mavjud. Aytaylik, tez tibbiy yordam ko'rsatish muassasalarida organizmga o'sha zaharlarni neytrallovchi mahsulotlarni, dorilarni quyish, organizmni tozalash ishlari olib boriladi. Natriy tiosulfat va boshqa deksametazon kabi o'sha kuchli reaksiyani oldini olish zamonaviy tibbiyotda o'zining muolajalari mavjud. Lekin dala sharoitda nima qilish kerakligini mana bilib olmoqdamiz. Ba'zilar kechangi darsda ham e'tirozlar bildirgan bo'lishi mumkin. Hozirgi zamonda 21-asrda vaksinalar mavjud-ku, quturishga qarshi ham degan fikrlar bildirildi bizga. Shunday bo'lsa-da balki qaysi bir joyda vaksinalar yo'q joylar bo'lishi mumkin. Yo bo'lmasam kelajakda bir zamon charxpalaga aylanib sodda hayot kechiradigan zamonda kelasichak avlodda bu ma'lumotlar, tavsiyalar as qotishi mumkin. Shuning uchun bu ma'lumotlarni demak ahamiyati mavjud deymiz. Keyingi mavzuga o'tamiz. Chayon chaqishi. Demak, chayon chaqqanda uning nishi bor. O'sha nish demak kirganda, chayon chaqilganda ikki xil holat bo'lishi mumkin deydi. Bu issiq holat va sovuq holat. Demak, o'sha chayon chaqishdagi holat sovuq yoki issiq bo'lishi mumkin, lekin ikkala holatda ham
Dava usulü şundan ibaret ki, uşa çakkan çayanını tutup, onu ikiye bölüp, kesip, ya ki şuna orasını açıp, karın sahasındandır belki, umumun aytılmaqta ki, uşa çayanını kesiş gerek de, uşa çakkan joyga koyuş gerek. Onu yaxşılıp, uşa joyga bağlap koyuş gerek. Ve bimarını, demek, orman yongaqları bilen, apelsin urug'i bilan taomlantirish kerak. O'shani berish kerak bolaga, o'sha bemorga bu narsa amaliy jihatdan tasdiqlangan deyilgan. Mana hozir ko'rmoqdamiz bu ajoyib bir fikr mulohazalarini, ya'ni bu narsa tibbi nabaviyda kelmoqdaki, bu amaliy jihatdan tasdiqlanganki, dala sharoitida aytaylik o'sha chayonni, chaqqan chayonni tutib olish imkoniyati bo'lsa, zaharni zahar kesadi dedi-yu. Qarama qarshilik qoidasi bo'yicha o'sha joyga o'sha chayonning o'zining demak tanasini kesib o'sha joyga qo'ysa, balki mulohaza borki, o'sha zaharni tanasi o'ziga surib tortib olar. Balki boshqacha bir tushuntirishlar mavjud bo'lishi mumkin. Bu yerda o'sha zaharni uning tanasidagi narsa kesadi. İçkariga kirgan zaharni tanasidan chiqqan narsa borib uni ham kesadi. Va boshqa har qalay shu narsa amaliy jihatdan foyda bergan. Ve bemorga demek orman yong'og'i, apelsin urug'larini berish foyda bergan. Muallif davom etadiki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan hadis keltirgandik, eslatib o'tgandikki, Rasululloh alayhi vasallamni o'sha chayon chaqqanlari chaqqanida u zot bir suv olib, unga tuz qo'shib, chayon chaqqan sohalariga qo'ydilar. Eslasak, duoni ham aytganlar, barmoqlarini o'sha tuzli suvga qo'yganlar, solganlar namakobga. Ushbu hadisga ko'ra Rasululloh sallallohu alayhi vasallam chayonni o'ldirmadilar. Biroq ular o'sha tuzli suvni so'radilar. Demak, o'sha barmoqlariga quydilar tuzli suvni deyilmoqda. Endi savol paydo bo'ladi, nega Rasululloh alayhissalom o'sha narsani qilmadilar? Hozir mana tibbi nabaviyda kelgan muolajani qilmadilar deyilishi mumkin. Bunga shunday javob berishimiz mumkin, balki bu Rasululloh alayhissalomga xosdir. Ya'ni ular uzot o'sha chayonni o'ldirmaganlar. Balki bir boshqa usulni ham ko'rsatib berish niyatida bo'lganlar, mana tuzli suv bilan ham duoni o'qib shu joyga shifo berish mumkin. Har kim ham o'sha chaqqan chayonni tutib ola olmasligi mumkin. Demak, mana shu jihatdan demak davolashni ham har xil turlari bor. Mabodo agar o'sha chayonni tutib olish imkoniyati bo'lsa, albatta uni yuqorida aytilgan usulda qilish mumkin. Agar tutilmasa, unda Rasululloh alayhissalom qilganlaridek tuzli suv va dam solish orqali davolash mumkin. Allohu alam. Takror aytib o'tirishga belki hojat yo'qdir. Tuz aytdik, mana shu zaharlarni davolashda juda foydali. Uni kesadi, uning o'sha issig'ini sovutadi. Tuzda shunday xususiyatlari bor, gipertonik eritma. Shu bilan birga tuz bilan yana zig'ir urug'i, donini bog'lash tabobatda bor, qonun muallifida kelgan. Va bunda tuz o'sha parchalovchi, tortuvchi quvvati bo'ladi. Zaharni so'rib oladi, shu bilan parchalaydi. Umuman bu yerda turli xil usullarni qo'llash mumkin tabobatda. Muhim mana shu sodda usulni bilib oldik. Keyingi mavzu bu tunda duo bilan himoyalanish, panohlanish. Har kim tunda yotishdan oldin Allohning ismlari bilan duolarini aytsa, Alloh taolo barcha demak yaratgan narsalarning yomonligidan asraguvchi zotdir deydi. Kalimalarni, duolarni aytib yotgan kishini ertalabgacha hech bir chayon chaqmaydi ham, unga yaqinlashmaydi deyiladi. Xuddi shuningdek, musulmon mu'min inson quyidagi duoni tunda aytsa, bismillahi deb Allohning ismi bilan, demak, butun yer osmonda u zot tufayli, uning ismi tufayli biror bir zarar yetmaydigan u zot Sami'un Alim, eshituvchi, biluvchi zot deb aytsa, mana shunday kishiga
ertalabgacha hech qanday zarar tegmaydi deyilgan. Mana shu bilan bu qismi tugagan. Endi bilamiz boshqa lafzlarda ham xuddi shunga o'xshash kalimalar kelgan. Shu kalima a'uzu bi kalimati tammati min sharri ma xalaq degan lafzda Allohning mukammal kalimalari bilan yaratgan narsalarning yomonligidan panohlanaman desa, o'sha joydan ketguncha yoki ertalab bo'lguncha biror bir zarar yetmaydi deyilgan. Bu duolar, zikrlar hammasi bir ilohiy bir tabobat. İlahi tabii bu dorilar kasallik kelgandan so'ng ham yordam beradi, hattoki kasallikni oldini olishda ham yordam beradi. Hali kasallik rivojlanib ketmay turib, o'sha og'riqlarni qolishiga, o'sha zarar kamayishiga yordam beradi. Moddiy dorilar bor, moddiy sabablarni qilamiz, ular kasallik paydo bo'lgandan keyin yordam beradi. Lekin zikr, duo, ruqiyalar kasallik sabablarini paydo bo'lishdan qaytarish xususiyatiga ega. Mana shu biz bilamiz, qadarni duo bilan ham qadar o'zgaradi deydi. Mana ko'z tegish haqida aytamiz, qadardan oldin bu narsa yetsa ham qadardan oldin bo'ladi deydi. Duolar ham shu qadarni yozilgan narsani biz duo bilan, demak bizga yozilgan narsani yaxshilashimiz mumkin ekan. Mana shu zikrlarning quvvati mukammalligiga qarab o'sha ta'sir kuchi ham shunday ta'sir qiladi. Ushbu ruqya, duo, zikrlar sog'liqni saqlash, kasallikni ketkazish uchun juda yaxshi ishlatilishi mumkin. Biz bilamizki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam har gal o'rinlariga yotganlarida Ixlos, Falaq, Nos suralarini o'qiganlar. İki kaftlariga dam solar edilar. Mana shu ikki kaftlariga dam solib, butun yuzlariga o'sha kaftlari bilan badanlari, qo'llari yetgan joylarini silarganlar, silar edilar. Mana shu orqali, demak biz mana shuni ahamiyatini izoh uchun keltirmoqdamiz. Balki ilmiy jihatdan kimdir buni isbotlanmagandir, lekin hozirda mana shu narsalar ham isbotlanmoqda. So'zning ta'siri, kalomning ta'siri bizning hujayralarimizgacha, ulardagi bioenergetikasigacha ta'siri mavjud ekan. Demak, yaxshi so'z ijobiy ta'sir qiladi, yomon so'z salbiy ta'sir qiladi. Yaxshi so'zlarning ichida eng yaxshi so'z bu Allohning kalomidir. Bundan yaxshi so'z bo'lmasa kerak. Alloh alam. Davomida keyingi mavzuga o'tamiz. Bu yerda tungi parazitlardan qutulish. Parazit deb odatda zarar kunandalar. Bu yerga turli xil hasharotlar kirib ketadi. Balki turli xil parazit deganda organizmda ichidagi parazitlar ham tushuniladi. Hozir bu mavzuni batafsil ochishga harakat qilamiz. Qachonlardir tabiblar shunday bir urf-odat kiritishgandiki, uylarida mushuk, turli xil demak qushlar, laylak deylik, pavlin, turli xil demak tipratikan kabi demak hayvonlarni o'zlari uyda saqlashgan. Mana shu turli xil zarar kunandalardan qutulish uchun va yoki bo'lmasam tunda o'zlarining chiroqlarini yoqib qo'yishgan, o'sha chiroqqa qarab hasharotlar o'sha tomonga qarab uchsin, odamlarni bezovta qilmasligi uchun. Ushbu barcha chora-tadbirlar mana shu turli xil parazit deb nomlaymiz. Mana shu zarar kunanda hasharotlarning zararini oldini olish maqsadida qo'llangan deyiladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bunday kishilardan farqli edilar deydi muallif. Zero u zot aytardilarki, yotishdan oldin albatta chiroqlaringizni o'chiringizlar. U zot yana shunday aytardilarki, uylaringizda chiroqlaringizni yoqilgan holatda qoldirmangizlar. Uxlayotgan vaqtingizda chiroqlarni yoquvli qoldirmangizlar. Ularni o'chirib qo'yishga buyurardilar. Shuningdek ular aytardilarki, olov bu sizning dushmaningizdir. Shuning uchun uni o'chirib qo'yingizlar uxlagan chog'ingizda. Shuningdek u zot yana aytardilarki, favaysaka, ya'ni sichqon ko'pincha o'sha chiroqning fitiliga tegadi va u olov uyda yong'inga sabab bo'ladi. Odamlarning uylarida yong'inga sabab bo'lishdi mana shu sichqon kabi, demak kemiruvchilar, shu kabi bir jonzotlar sababchi bo'lishi mumkinligini aytmoqdalar. Ushbu hadislar ishonchli hadislardir deb Imom Suyuti rahimahulloh
qo'shimcha qilmoqdilar. Mana demak bu narsalarni Rasululloh alayhissalom aytganliklariga Imom Suyuti ishonchli deb sahih deb aytmoqdilar. Dar haqiqat shunday bo'lish ehtimolligi yuqori, ayniqsa dasht qishloq sharoitida. Endi hozirgi vaqtda agar qiyos qiladigan bo'lsak, hozirgi vaqtda bizda chiroqlar unaqangi shag'am yoqish holatida emas, olov bo'lish ehtimolligi kam va bu yerda unaqa sichqonlar hozirgi demak shaharlarda balki kamroq xonadonlarda, domlarda ehtimolligi kam bo'lsa, demak chiroqni yoqib, svetni yoqiq holatda demak yotishga bir qaytariq yo'q. Demak bu yerda o'sha aytganimizdek hadislardagi maqsadni, maqosidi shariat maqsadni, Rasululloh alayhis solomning aytishlarining maqsadini bilish lozim bo'ladi va shunga qarab ish yuritish kerak bo'ladi. Allohu alam, bu shunchaki fikr mulohazalar. Lekin mana shu bu yerda olov bo'lib yong'in bo'lishni oldini olishga qaratilgan tavsiyalar. Qolaversa boshqa hikmatlar ham bo'lishi mumkin bu yerda. Ayniqsa shu yotgan holatda insonning ko'ziga yorug'lik tegmasligi. Uyqu vaqtida aytaylik chiroqlar yoqulib bo'lsa, svet yoqulib bo'lsa, insonning ko'ziga yorug'lik tegishi ham fiziologik jarayonlarni buzadi. Qorong'ulikda uxlash afzal bo'ladi. Shu jihatdan ham balki bu yerda boshqa hikmatlari ham bordir. Allohu alam. Darsimizni cho'zilib ketmasligi uchun shu yerda to'xtatamiz. Bu mavzuni boshlab qo'ydik. Biroz hali davomi bor ekan. Inshaalloh keyingi darsda davom etamiz. Xato kamchiliklar bo'lsa kaminadan, yutuqlar bo'lsa Allohning inoyatidan. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.